Ro'zador jinsiy aloqa qilib qo'ysa nima qiladi? Ro'zador odam jinsiy aloqa qilishi mumkin emas ekanini bilmay turib, shu ishni amalga oshirsa, nima qilishi kerak? Shuningdek, ro'zador inson zina qilib qo'ygan bo'lsa va bu ishidan pushaymon bo'lsa, nima qilishi kerak? Javob: Bismillahirrohmanirrohim. Birov esida yo'q, yo bermagan holda taom yegan yoki jinsiy yaqinlik qilgan bo'lsa, ro'zasi ochilmaydi. Ammo hukmini bilmay, bo'lar ish bo'ldi deb keyin yana taom yesa yoki jinsiy yaqinlik qilsa, qazo tutib berishi lozim bo'ladi. Siz aytgan ishni qilib pushaymon bo'lgan odam hozirgi sharoitda chin ko'ngildan qattiq tavba qiladi, gunohga qayta yaqinlashmaslikka qasd qiladi. Shu bilan birga ro'zaning qazosini tutib kafforatini o'taydi. Vallohu a'lam.